Otaxon, mana 80 yoshingizda farzandli bo'libsiz a? Albatta, ismini ham Saysonvoy qo'yganman. O'g'limga atab, jo'ralariga atab mana shu to'yiga Amazon o'rmonlaridan King Kongni chaqirganman. Demak, davramiz markaziga King Kongni taklif etamiz. Gulraz qarsakiylar. 48 gradus issiqda atalam chiqib qolmasa bo'ldi. Bu hali hammasi emas, to'y bolamizni otasida yana sovg'alari bor ekan. O'g'limi jo'ralariga Oyishidan Poppy Pop olib keldi. Poppy Pop rostdan zo'r ekan a? Mazaligini qara, 7 yoshdan 70 yoshgacha ketaveradi. Alo! Ali aka, boyvachcha odamdan sovchilik keldi. Tezroq harakat qilmasangiz, uydagilar rozilik berib yuborishadi. Hozir yetib boraman. Anu maymun qayerga ketdi? Pulini ham bermovdim. Ha, bo'pti, yuringlar, popi pop yeymiz. Kinoni ham oshirib yuboradi-da. Maymun ot minib olgan. Qizingizni o'zingiz katta qilgan ekansiz. Chaqirsangiz, bir ko'rsam. Ha, mayli. Qizim, choy olib kel. Xullas, shu maymunni yaxshi ko'rasanmi? Maymun emas, ichidagi bolani. Ey, kiyimidan bilding nima ish qilishini. Ammo aptiri ko'rsak bo'ladimi buni? Chiqaraman bola buni. Mana uni ichida 50 gradusli issiqqa chidayman, lekin mana ukang orqadagi havo beradigan demoxodga gaz berib yotibdi. No'xat yedingmi? Tur yo'qol qo'yyapti.